Assalomu alaykum barchaga Ravshan TV kanalini qadrli obunachilari. 2025-yilda hozir tom yoptirmoqchi bo'lsangiz, qaysi material arzon va sifatli bo'lyapti degan aka-uka opa-singillarimiz uchun bir boshdan sizlarga ma'lumotlar berib o'tamiz. Hozir shu to'yxonani ko'rib turganlaringizdek konteyner materialdan yopib berishgan. Bu to'yxona egasiga ham ma'qul kelgan, chiroyli holatda bo'lgan, ham arzon ham sifatli. Ustalar hamma yo'g'i ichida chiroyli qilib berishgan. O'zbekistonda 90% odamlar shu qurilishda konteyner materialdan foydalanishyapti. Sababi yonmaydi, cho'kmaydi va boshqa bo'lmaydi. Eng asosiysi qor yomg'irlarga chidamli bo'ladi. O'zim ham uy solsam, xudo xolasa shu konteyner materialdan tom yoptiraman. Sababi ustalar hamma materialni o'zlari olib kelib chiroyli qilib berishar ekan. Kelinglar shu ma'lumotni usta akamiz o'zlaridan olsak, to'liqroq mutaxassis akamiz o'zlari beradilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Usta aka, charchamayapsizmi? Suyimsiz? Usta aka, hozir taxtadan qimmat tushadimi, arzon tushadimi? Konteyner mahsulotimi? Aha. Konteyner bozor taxtasidan arzon tushadi. Aha. 10-15%. Lekin qulaylik taraflari bez ustun bo'ladi. Mana sizga misol keltirsam, mana shu yerda hozir taxtada qurmoqchi bo'lsa, masalan, zdaniyani egasi o'rtaga kamida ikkita ustun tushadi. Ustunni kattasidan. Ustunni kattasidan tushadi. Keyin двойной расход. Keyin pajal tomonlama ham yog'ochdan ko'ra temir qulayroq. Aha, shu tomonlari bor. Shu tomonlari bor aka. Yonmaydi, boshqa bo'lmaydi. Yonmaydi, xudo xolasa. Qilgan ishlarimizga xudo xolasa javob beramiz aka. Notarius orqali ham kelishilaveradi. Kattaroq joylar bo'lsa, garantiya kelishilaveradi aka. Bozorda esa bozor profilda qilib beramiz aka. Konteyner profilisi konteyner profilda qilib beramiz. Qaysi ma'qul kelsa, qaysi biri ma'qul kelsa, o'shanga qarab biz zakazga qarab ish qilaveramiz aka, qilaveradi. Hozir asosiy sizlar usta xizmati uchun olasizlar, to'g'rimi? Usta xizmati uchun aka. Xo'p, hozir nech puldan metriga qilib berasiz aka? Metr aka 18 mingdan 22 ming so'mgadir. Cha bo'laveradi. Endi u kraska holat va kraska bekraska holat. U kelishuvga qarab. Kelishilgan holatlarga qarab. Misol kvadratga desa ham kvadratiga ham qilib berilaveradi. Kvadrat desa kvadratga ham qilib beraveramiz aka. Misol bir yo'la kraskasini qilib bering, tomini olib bering, shiferini olib beramiz desa ham qilib berib chiqib ham kelishaveramiz aka. Kvadratiga nech pul bo'ladi aka? Kvadrat aka boshlanishi 150 ming so'mdan 350 ming so'mgadir. Ketaveradi. Ketaveradi. O'sha dogovorlarga qarab narxlar o'zgarib boraveradi. O'zingiz ko'ryapsiz sifatlarni. Xo'p, aka, razmeri qanaqa bo'ladi endi bularni? Bu aka, bu bunimiz 8li materialdan bo'lgan. Asosiy 8li 7li ishlanadi aka. 8li 7li. Demak, o'sha joyda egasiga qarab turib maslahatlashib, binoga qarab turib tavsiya qilinaveradi. Tavsiya qilinaveradi aka. Bu adashmasam aka, tez ham bitadi. Tez bitadi. Tez bitadi. Misol kranni olib kelib ham tayyor holatda yasab turib qo'yib ham berilaveradi. Zagodobkamiz tayyor bo'lsa, masalan, zdaniyani holatiga, obyekti katta kichikligiga qarab turib, zagodobkamiz tayyor bo'lsa, 1 kun, 2 kun, 3 kun ichida o'rnatib bo'lamiz. Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Misol agar taxtadan yopib tursa, anchagina obed tomonlama ustalarga vaqt tomonlama ham qo'yib qo'yishadi. O'zini vaqti birinchi o'rinda, keyin ortiqcha bosh og'riydi. Bizga shunday zakazni qabul beradi. Informatsiyani bersa biz qabul qilib olamiz, kelishib qolsak chiroyli qilib qilib beradi. Bosh qatirmaydi aka. Faqat ustani obedda bir mahal xonni nima qilib beradi bo'ldi. Qilib bersa bo'ldi. Endi u ham joyga qarab, misol joyga qarab. Shu vodiy bo'ylab narxlar shunaqa. Vodiy bo'ylab shunaqa. Narxlar endi qolgan joy Toshkent, Samarqand, vohalarga bo'lsa boshqa kelishuvlar bo'ladi. Kelishilgan holatda qilib beramiz. Qo'shni davlatlargacha ham qilib beraveramiz. Qo'shni davlatlarga ham chiqib ko'ramiz aka. Faqat kelishib olsalar ham bo'ladi, to'g'rimi aka? Kelishib olsak bo'ldi aka. Xo'p, hozirgi kunda qanaqa joylarda qilib beryapsiz zdaniyalarda? Hozirgi kunda mashinani topshirdik. Kecha bo'lgan bu zdaniyamiz. Hozir Farg'onada ketyapti ishlarimiz, Toshkentda ketyapti, Samarqandda ketyapti. Xo'p, misol mana stadion qurib bering desa ham qurib beriladi. Stadion qurib bering, molxona, stadion. Temirdan keyin nimaiki ish bo'lsa, xudo xolasa qo'ldan kelgancha kelishilgan holatlarda qilib beramiz aka. Adashmasam hozirgi kunda katta-katta sexlar ham shunaqa konteynerdan yopib turyapti. Konteynerdan yopilyapti, bez ustun. Shu tomoni udobniy bo'lyapti, joy egalariga ham arzon ham tez bo'lyapti. Shu tomonlari bor. Mana do'stlar, o'zingiz ko'rasiz, sifati ham o'ta chiroyli holatda chiqqan. Mana shu holatda qilib berilib ketilaveradimi aka? Sifat tomonlama mana shu holatda bir xil bo'ladi aka, masalan. Bir xil bo'ladi. Odam ajratib, hali ish ajratilmaydi. Qo'ldan kelgancha o'zingiz bitta baho berasizlar, juda ham chiroyli chiqdi. Materialni o'zini so'raganlarga ham akalarimiz yetkazib berishaveradi. Hamma tomonlama kelishaveramiz debdilar. Bu qatga qilib berdilaring hozir? Bu aka Sharxonda Kurkovoydan Andijon yo'li yurganingizda. Bu to'yxona. To'yxona ber. Aha, shu ko'rik yon beradi joylar ekanda. Asosiy anaqasi mo'ljalash Sharxon ko'rikda hozir. Aha, shu atroflarda bo'ladi. Qumbozorda. Aha, kelib ham ko'rsa ham bo'laveradi mana ishni. Kelib ko'rsa ham bo'laveradi, ishlarimizni ko'rib, sifatlarini, qilgan ishlarimizni ko'rsa bo'laveradi klientlar. Usta aka, bo'lmasam nomerlar qoldiraman. Aloqaga chiqsa obunachilarimiz chiroyli qilib berasiz. Narx tomonlama, sifat tomonlama albatta o'sha maslahatlashib turib chiroyli qilib beriladi. Siz nimani xohlasangiz o'shanga qarab turib ustalarimiz zo'r qilib pishiq holatda qilib berib ketishadi.